Marhabo uz. Iymon va islom gavhari. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytdilar: yaxshi ham suhbat va yomon ham suhbatni misoli shunga o'xshaydiki, yaxshi ham suhbat mushk ambar sotuvchiga o'xshaydi, yomon ham suhbat esa temirchini bosqoniga o'xshaydi. Mushkambar sotuvchining yonida o'tirsangiz, uning atridan bir narsa sotib olmasangiz ham uning xushbo'yidan bahra olasiz va xushbo'ylik sizga o'rnashib qoladi. Temirchini bosqoni esa uni yonida o'tirsangiz hech narsa qilmasangiz ham bir cho'x kelib kiyimingizni kuydiradi, yoinki hech bo'lmasa tutuni dimog'ingizni achitadi, dedilar. Qarang, marhabo, kim bilan yuribsan, qayerda, nima qilib yuribsan? Yaxshilar bilan yurish insonni dunyo va oxiratining najoti. Uch kishi Banu Isroilda, uch kishi payg'ambarimiz aytganlar, Buxoriy sahihida keladi, boshqa kitoblarda, g'orga kirib dam olmoqchi bo'ldi. Eski zamonlarda sel kelib g'orni eshigini yopib qo'ydi. Shunda ular nima qilishni bilmadi. Itarsa ochilmadi tosh. Ochilmadi. Kelinglar, dedi, Alloh taologa duo qilamiz, dedi. Bir yaxshilik bir amallaringiz bo'lsa, Xudo uchun qilgan solih bir ishingiz bo'lsa, Allohdan so'raylik, shuni vasila qilib Xudo bizga najot bersa, dedi. Bittasi aytdi: men, dedi, birovni mardikor qilib ishlatgandim, dedi. Peshin mahalgacha, zavolgacha ishladi, ikkovimiz oramizda gap qochib qoldi. Gap qochib qolib, urushib qolib ketvordi. 10 yil o'tdi, deydi. 10 yildan keyin yana aylanib kelib qoldi haligi inson. Ikkalamiz gaplashib o'tirib, men undan: siz ish haqingizni olib ketmaysizmi, o'sha kuni yarim kun ishlagandingiz, dedim, deydi. Shunda: ha, bo'pti, olsam olaveraman, degandi. Bir qora qo'yni ko'rsatdim, deydi. Shu sizni haqqingiz, desam, u odam: nima, yana ustimdan kulyapsizmi siz, dedi. Yo'q, birodar, sizni ustingizdan kulganim yo'q. Sizni o'sha vaqt yarim kun ishlagan ish haqqingiz bitta qo'y bo'lgandi. O'sha qo'yni ajratib olib qo'ygandim. U tug'ib ko'payib mana shu holatga yetdi. Bunda birorta junida ham tukida ham meni haqqim yo'q, sizni haqqingiz, olib keting, deb beribordim, deydi. Bunaqa jasorat Xudo uchun bo'lmasa boshqa hech narsa uchun qilib bo'lmaydi buni. Allohim, sen uchun bo'lgan bo'lsa shu amalim, bu g'ordan bizga najot ber, dedi. Ozgina g'or siljidi, tosh siljidi o'rnidan, lekin odam chiqolmaydi. Ikkinchisi: sen o'zing esla, dedi. Eslab aytdiki: amakimni qizi bo'lardi, yaxshi ko'rar edim. Doim unga erishishlik yo'lida yurardim, hiylalar va tadbirlar tuzar edim. Dilimdagi eng qalbimni eng tubidagi eng katta orzu u qizga yetishmoq edi. U esa doim bosh tortib kelardi, hayoli, iboli qiz edi. Lekin ularga faqirlik, qashshoqlik qilichi ularni kelib xonadonini kezib hamma narsani kesib tashladi. Kelib mendan oxiri o'zi so'radi: bir narsa bersangiz, dedi. Yo'q, bermayman. Sen o'zingni menga bersang, keyin beraman, keyin yordam beraman, dedim, deydi. Shunda kelishdik bir joyga borib uchrashishni. Qo'limda bir xalta tillo bilan keldim va endi qo'limni uzatayotsam, u qiz bechorani qaltirayotganini ko'rib qoldim, deydi. Nega qaltirayapsan, axir kelishgandik-ku, desam, u aytdiki: Allohdan qo'rqing, Allohdan qo'rqqanimdan qaltirayapman, siz ham Allohdan qo'rqsangiz yaxshi bo'lardi. Buni haqqi bilan shu ishni bajarsangiz bo'lardi, ya'ni nikoh bilan halol tarzda, dedi. Shunda mening qalbimga bir narsa kelib urildiki: bu ojiza, zaifa qiz, muhtojligidan, majburligidan shu ishni qilyapti, lekin shunda ham Allohdan qo'rqib qaltirab turibdi. Buni men
nega endi men bu holatda men qo'rqmasligim kerak Alloh taolodan deb deydi. Shunday tashab tilloni mana shu senga deb chiqib ketdim deydi. Xonadan otilib chiqib ketdim deydi. Ey Allohim, shu ishni sen uchun qilgan bo'lsam, xolis seni do'zaxingdan, seni azobingdan qo'rqib qilgan bo'lsam, shu joydan bizga najot bergin dedi. Ozgina ochildi yana tosh, lekin to'liq emas. Zino dunyodagi eng yomon ish. Eng yomon ish, yuzi qora qiladigan ish. Zinoni yaqiniga bormasligini Alloh taolo buyurgan, ta'kidlagan. Bu odam shu imkoniyatini qilib tashlab ketyapti, lekin zinoni yo'lini istab qilayotgan odamlar qanday azobga giriftor bo'lishligini o'zlari bilarmikin? His qilarmikin? Sezarmikin? Uchinchisi, sen duo qil endi dedi. Meni ota-onam bor edi. Ota-onam bor edi. Ota-onamning xizmatini qilar edim. Ularni qo'y mollarim bor edi, borib tuyalarimni sog'ib kelib ularga berardim. Keyin bola chaqamga ulardan keyin berardim dedi. Bir kuni ish bilan ko'payib vaqtim ko'proq o'sha nimada bo'lib qoldi, sahroda, yaylovda. Shunda qaytib sog'ib kelsam, otam bilan onam uxlab qolgan ekan. Farzandlarim turibdi endi ichaman deb. Otamga, onamga behurmatlik bo'lmasin deb farzandlarimdan o'sha sutni bermay turdim deydi. Ustilarda turib poyladim deydi uyg'onishlarini. Oxir uyg'ondilar ular. Uyg'onganlaridan keyin sutni berdim. Sutni berib ularga mana ichirdim, keyin bola chaqamga berdim deydi. Ey Allohim, shu ishni o'zingni rizoliging uchun qilgan bo'lsam, ota-onamni norozi qilib, ota-onamni ko'ngliga azor berib, seni g'azabingga uchrashdan qo'rqqanimdan qilgan bo'lsam o'sha vaqtda, menga bu joydan najot bergin deb duo qildi. Ota-ona, dunyoda mehringiz berish kerak bo'lgan eng birinchi zot ota-ona. Ota-onangizga yaxshilik qiling. Vassaynal insana bi validayhi husna deydi. Biz insonga vasiyat qildik, ya'ni nasihat qildik, buyurdik biz ota-onasiga yaxshilik qilishni deydi. Azizlar, ota-onaga yaxshilik qilishda bir kitobni o'qirsiz, bir domlani ma'ruzasini eshitarsiz, shundan ta'sirlanib qilarsiz. Lekin aslida biz ota-onalarga e'tibor berishda Allohning nasihatini bajaryapman deb qilishimiz kerak. Allohning buyrug'ini bajaryapman deb qiladigan bo'lsak, inshaalloh eng to'g'ri fikrni qilgan bo'lamiz. O'shun davomida oyat shu oyatning davomida ota-onani qilgan ayniqsa xizmatini Alloh taolo alohida ta'kidlaydi. Onani qilgan xizmatini zaiflik bilan ko'tarib yurib, qo'lida ko'tarib yurib 30 oy homilador va uni sut emizib 30 oy davomida 2.5 yil deb turib bandani deydi. Baquvvat bo'lib 40 yoshga yetgan chog'ini Alloh taolo zikr qiladi. Va o'sha vaqtda ham yaxshilik qilgan bandalarni tilidan Alloh taolo duosini zikr qilgan. Allohim, bu bergan ne'matingga shukr qilishlikni bizga ingdirgin. Bizni shunga undagin. Shukr qiladigan bo'laylik. Ya'ni ota-onaga yaxshilik qilishlik eng katta ne'mat ekan o'z bandaga. Chunki o'sha ne'matni ham, o'sha yaxshilikni ham Xudo o'zi berar ekan. Ota-onasiga yaxshilik qilishlik degan muborak bir odatga ega bo'lgan insonlar, mana shu xislatga ega bo'lgan insonlar Alloh taolaga juda ko'p shukr qilish kerak bo'lar ekan. Alloh bergan tavfiq amallar ichida eng avlosi shu ekan. Nima uchun lekin Alloh taolo 40 yoshni zikr qildi mana shu yerda degan savol bor. Nima uchun 40 yoshga yetganda banda shunday shukr qildi? 40 yoshga yetganda Alloh taolo menga katta ne'matni beribdi deb shukr qilishlikka Allohdan o'zi yana so'rayapti desa, odam 40 ga kirganda unda xotin bo'ladi endi. Bola chaqa bo'ladi. Ba'zilarda nabira ham bo'lishi mumkin. Shular bilan bo'lib qolib, ota-onasidan yuz o'girmaganlar haqida gap ketyapti bu yerda. Shular bilan o'ralashib qolib, ota-onasini esdan chiqarmaganlar haqida gap ketyapti.
Ana shunday qilib uchinchi odam ham duo qildi, eshik ochildi. Bu yerda ikkita narsa bor, ba'zi hukmlar ham bor vasila to'g'risidagi. U haqida alohida to'xtaladigan mavzu, lekin eng asosiysi bilaylik azizlar. Biz qilayotgan ibodatlar, solih amallar Xudo uchun qilishga urinaylik. Bizni nafaqat oxiratimizda, balki dunyoyimizda ham bizning najotimiz shunda azizlar, bizning dinimizda Alloh buyurgan ishlarda. Ikkinchisi, e'tibor beringlar. 3ta odamga bittasida ochilmayapti, 3ovga alohida ochilyapti. Ana shu joyda bir kishi yaxshi bo'lib, ikkitasi yomon bo'lganda ochilarmidi? Ochilmas edi. Shuni ichida qolib ketardi. Ikkitasi yaxshi bo'lib, bittasi umuman yaxshilikdan bebahra bo'lgan, yaxshilikdan uzoq bo'lgan odam bo'lganda ochilarmidi eshik? Tosh ochilmas edi. Uchalasi ham yaxshi bo'lgani uchun, uchovining yaxshiligi jamlangani uchun ochilyapti azizlar. Shu narsalarni yoshlarga, farzandlarga ta'lim beraylikki, yaxshiga yondoshgin, yomondan uzoqlashgin deb ta'lim berishimiz kerak. Ana shunda yosh avlod biz o'ylagandek bo'ladi. Diyonati ham chiroyli bo'ladi. Dunyoviy diniy ilmlarga ega bo'ladi. Alloh taolo hammamizga insof va tavfiq, rushd va hidoyat nasib qilsin.